بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيچا أندلوس فتح درس نوقع نديك أماويل دور فتح لغة باي بولغان دور وقال لغة معلوم bir tomonda andalus fath qilinayotganda boshqa tomonda sind yerlari ya'ni pokiston yerlari fath qilinardi boshqa tomonda bu o'rta osiyo yerlari yani xuroson mavron nahr to xitoygacha bo'lgan joylar qutayba ibn muslim al bohaliy tomonidan fath qilinardi hijriy sakson to'qqizinchi yildayoq bu diyorga qutayba fath ishlarini boshlab yuborgan hijriy to'qson birinchi yilda buxoro fath qilinib 92-93 to'qson yillarda esa samarqand ham fath qilinib 94 to'rtinchi yillarda shosh bu toshkent yerlari fath qilingan hijriy 95-96 to'qson yillar esa bu tomonda afg'oniston nargi tomonda esa bu sharqiy turkiston yerlari xitoygacha bo'lgan yerlar qutayba ibn muslim al bohliy radhiyallohu anhu tomonidan fath qilingan edi qutayba hatto xitoy podsholaridan jizya olgan o'sha xitoy chegaralarigacha fath yerlari yetib borgan edi doktor ashraf najimning mashhur maqolasini rahmatli ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari islom tarix kitoblarida keltirganlar bu samarqandda bo'lgan edi degan mashhur maqola maqola muallifi aytadilarki maqolasining avvalida bu aql bovar qilmaydigan ish bo'lgan edi xuddi arablardagi mashhur ming bir kecha voqealarga o'xshaydi lekin aslida bu bo'lib o'tgan voqea edi bu samarqandda bo'lib o'tgan edi deydilar qutayba ibn muslim jang taktikalarini yaxshi o'zlashtirgan jang maydonida hiyla jang hiylalardan ham anchagina xabardor harbiy qo'mondon bo'lganlar samarqandga yaqinlashganda samarqand ahlining butparas yoki majjusi ekanligi ammo qurollangan yaxshi qo'shini borligi va samarqandning tarixida g'alabalar borligini yaxshi bilar shuning uchun samarqandni egallashda hiyla nayrang qo'llaydilar ochiqcha hujumga o'tmasdan shahar atrofidagi o'rmonzor va tog'lik joylarga qo'shinlarni pistirmaga qo'yadilar shahar ertalab darvozalarini ochib dehqonlar va savdogarlar shahardan chiqib tashqarida o'z ishlari bilan band bo'lishi uchun shahar darvozalari ochilganda musulmonlar yashin tezligida hujumga o'tadilar va ular shaharning o'rtasida bir birlari bilan ko'rishganlarida deyarli shahar egallab bo'lingan shahar ayonlari shaharning demak rahbarlari zo'rg'a tog'larga chiqib qochishga ulgurgan edi xalq qo'rqib <laughs> uylariga kirib ketishadi shaharda bir <laughs> pasda musulmonlar <laughs> egallab oladi jangsiz deyarli bironta qon to'kilmasdan askarlari va ayonlari tog'larga qochib ulguradi xalq avvalgi qo'rqib <laughs> uydan chiqmay turdi lekin qarasalar yangi kelgan g'oziylar boshqacha odamlar bular odam o'ldirmayapti zo'ravonlik qilmayapti yaxshi muomala qilishyapti adolat ko'rsatishyapti darhaqiqat musulmonlarning yutug'i borgan joylarda g'alaba qozonishlariga eng avval birodarlar chiroyli axloqi sabab bo'lgan Dar haqiqat musulmonlarda vahshiylik yo'q edi zulm qilish behudaga odam o'ldirish vayron qilish buzish e, xalqqa ziyon yetkazish qo'pollik o'g'irlik qaroqchilik e, tortuv olish harom ishlar bunaqa narsalar bo'lmas edi shuning uchun musulmonlar borgan joyida yerli xalqning hurmatini tezda qozonishardi samarqandda ham uddi shunday bo'ldi odamlar uylaridan sekin chiqib ular ula bilan musulmonlar bilan muomala qila boshladi qarasa bular butunlay boshqacha g'oziylar sekin sekin ular bilan kirishib chiqishib keta boshladilar bir kuni bozor joyida bir samarqandlik yosh yigit bilan musulmon askari o'rtasida urush chiqib qoladi janjal qilishadi odamlar qo'rqib ketadi endi bu musulmonlar bir qattiq chora ko'rishadi deb dar haqiqat musulmon askarlari u samarqandlik bilan haligi urushgan yigitni askar yigitni o'rab olishadi va mahkamaga tortishadi samarqandliklar bularni hatto bularni mahkamaga tortadi deb o'ylashmagan edi darrov chorasini ko'radi deb qarab turishadi qo'rqib yo'q mahkamaga tortildi qozi samarqandlik yigit bilan askarni yonma yon turg'izib qo'yib masalani ko'rib chiqdida samarqandlik yigitning foydasiga musulmonni zarariga hukm chiqardi bu tezda shov shuv bo'lib ketdi bu yangi kelgan yangi navlik bu g'oziylarning demak adolati ustun ekan degan shov shuv tarqaldi va o'sha Samarqandli yigit haligi janjalda qatnashgan toqqa qochib ketgan samarqand ayonlarining oldiga borib bu voqeani aytib berdi shundan so'ng samarqand ayonlari musulmonlarni o'rganishib ularning adolatini tekshirishib samarqandlik bir yosh yigitni Dimashqqa musulmonlarning xalifasiga qutayba ibn muslimning ustidan shikoyat qilish uchun yuboradi chopar qilib samarqandlik yigit uchqur otga minib musulmonlar poytaxtiga Dimashqqa qarab borar ekan hayolda o'sha mahalda kisro va rum podsholarining mulkidan ko'ra kattaroq mulkka ega bo'lgan musulmon xalifasining saroyi qanaqa ekan qanday kiraman oldiga uning qo'mondoni ustidan qanday shikoyat qilaman menga qanday muomala qiladi degan hayol bilan qo'rqa qo'rqa dimashqqa kirib bordi va xalifani manzilini so'rab ana u ko'chada ana u ko'chada deb ko'rsatgan ko'rsatmalarga qarab borardi va oxiri u samarqandlik chopar eski loydan qilingan ya'ni loy devordan ko'tarilgan bir eski uyning oldida to'xtadi uyni oldida bir odam devorni suvar edi o'tgan kishi unga assalomu alaykum ya amiral mo'minin deb o'tardi samarqandlik chopar hangumang bo'lib qoldi nahot xalifaning uyi shu bo'lsa va uyini devorini eski uyini devorini suvayotgan xalifaning o'zi bo'lsa hech bir ularning aqliga to'g'ri kelmaydigan bir holat edi ha islom dinining adolati mana shunday edi birodarlar u chopar yigit qarshisida turgan bu xalifa islomdagi beshinchi roshid xalifa nomini olgan zot va dunyoni adolatga to'ldirib tashlagan zot umar ibn abdulaziz ekanligidan bexabar edi chopar yigit bir chetdan kuzatib turdi halifani huzuriga bolasini ko'targan bir ayol ta'minotni ko'paytirishni so'rab kelib qoldi halifaning kichkina bolasi o'yinchoq o'ynab o'tirardi hali kelgan ayolning bolasi xalifaning bolasidan o'yinchoqni tortib oldi va xalifaning bolasi undan o'yinchoqni tort ikkita bola urushyapti. oxiri u ayolning bolasi xalifaning o'g'lini yuziga o'yinchoq bilan uradi Bolaning yuzi qonaydi xalifaning ayoli yugurib chiqib bolasini yupatib haligi ayol bilan uning bolasiga o'shqirib beradi shunda xalifa umar ibn abdulaziz radhiyallohu anhu ayolni tinchlantiradilar va o'g'lining qo'lidan o'yinchoqni olib o'g'lini yupatib haligi ayolni bolasiga beradi va o'z ayollarga ayollariga ki, bularni qo'rqitib yubordingiz xonim islomda bir musulmonni qo'rqitgan odamni alloh taolo qiyomatda qo'rqitadi deb tanbeh berdilar u ayolga esa hojatini chiqarilishini masalasini hal qilinishini aytib jo'natib yubordi ana shundan keyin samarqandlik chopar xalifani huzuriga bordi yaqinlashdi nimaga kelganligini sababini so'raganda yigit tarjimon orqali xalifaga tushuntiryapti ey mo'minlar amiri biz sizga adolat istab keldik sizning qo'mondoningiz qutayba ibn muslim bizga nohaq kirib bordi samarqandni nohaq egallab bordi biz eshitdik sizning odatingiz qayerga musulmonlarni yuborsangiz avval ixtiyor berilar ekan yo musulmon bo'l ekan yo jizya to'la der ekan yo urush qilamiz degan ixtiyor taklif berilar ekan ammo qutayba unday qilmadi to'g'ri kirib oldi deganda umar ibn Abdul Aziz bu bizning odatimiz emas dedilar bu Allohning amri rasul va rasulning sunnatidir dedilar va islomning adolati edi bu so'ngra kotibini chaqirib bir qog'ozga narsalarni da buni borib Samarqandda yangi hokimiga topshir dedilar xalifa xatni ochib o'qir ekan samarqandni hokimi xalifaning amri bosh ustiga menga sizlarda ishlaring bo'yicha qozi tayinlashni buyuribdilar va tezda bu ishni ko'rib chiqamiz ikki kundan keyin tog'dagi ayonlaringni olib kel bolam biz ularga omonlik beramiz qozi mahkamaga tortadi dedi samarqand hokimi xuddi shunday bo'ldi qochib yurgan ayonlar kelishdi oldingi qatorga o'tirishdi u vaqtga kelib qutoyba ibn muslim roziyallohu anhu vafot qilgan edilar va qutoybaning eng yaqin zobitlaridan birini mahkamaga qo'yishdi va qozi savol beryapti zobitga zab qutoyba ibn muslim bilan sizlar samarqandga qanday kirdilaringiz zobit guvohlik berib hiyla nayrang bilan kirganligini shunday qilmasak ko'p qon to'kilardi musulmonlarga ham qiyin bo'lardi yerlik xalq qirilgan bo'lardi biz hammasini o'ylab hiyla ishlatganmiz odamlarni qoni to'kilmasin musulmonlar qiynalmasin biz ularga natijada islomni olib keldik deb o'zini oqladi shunda qozi savol berdi unda sen qutayba ibn muslim bilan birga samarqandga musulmonlar taklifini bermasdan kirganlaringni tan olasanmi zovid ha tan olamiz dedi shunda qozi unda mahkama tugadi chunki tomonlar e'tirof etsa o'z aybini mahkama tugaydi uch kunda musulmonlar shaharni tashlab chiqib ketsinlar qanday kirgan bo'lsalar shunday tezlik bilan va yerlik xalqqa taklif berilsin yo musulmon bo'lsin, yo jizya to'lasin, yoki urushga tayyorgarlik ko'rsin Oxirda qozining o'zi chiqib ketadi samarqanddan va endi yerlik aholi o'ylab qolishdi axir bular qanday adolatli odamlar qozisi o'zlarining zarariga hukm chiqarsa demak bularning adolati va adolatni olib kelgan dini haq din ekan deb hammalari yoppasiga islomni qabul qiladilar islomning samarqandga kelishi samarqand ahlining musulmon bo'lishi mana shunday voqea bilan yuz bergan edi albatta bu voqea bo'lib o'tgan dinimizning adolati ila zohir bo'lgan bir voqea edi lekin azizlar so'zimizning oxirida biz bu voqealarning tepasida turgan zot umar ibn abdulaziz haqida ikki og'iz gapirmoqchimiz alloh bu zotdan rozi bo'lgan bo'lsin kunyalari abu hafs edi abu hafs umar ibn abdulaziz ibn marvon ibn hakam al umaviy qurashiy bu kishi xalifa bo'lganlarida hijriy to'qson to'qqizinchi yilda o'ttiz sakkiz yoshda edilar va shahid bo'lganlarida hijriy 101 yilda esa 40 yoshda edilar umar ibn abdulaziz radhiyallohu anhu taxtga kelganlarda, xalifa bo'lganlarda birinchi qilgan ishlari ayollari Fatima binti Abdul Malikka e, ayollari ham qanday ayol edi Fatimaning otasi aka ukalarining hammasi xalifa bo'lgan edi Fatimaga dedi ki, umar ey Fatima, agar xohlasang men bilan yashayman desang butun narsamizni mol mulkimizni hatto taqinchoqlaringni ham baytul molga topshiramiz va men bilan faqirona hayot kechirishga rozi bo'lsang agar agar rozi bo'lmasang men seni otangning uyiga boraman va ko'p sovg'a salom ham qo'shib beraman shunda fotima albatta rozi bo'laman sizning yoningizda bo'laman deb hatto taqinchoqlarni ham yechib baytul molga topshiradilar umar ibn abdulaziz oilalarda bu tartibni o'rnatganlaridan so'ng devonga chiqib birinchi qilgan ishlari barcha zolim amirlarni zolim hokimlarni ishdan bo'shatish bo'ladi zulmni ko'taradilar va ummaviylarning ayshu ishrat qilishini bekor qiladilar aslida islomda zakotning mohiyati khuz min faruddaha ila edi. boylardan olib kambag'allarga topshir degan mohiyat g'oya shunday ammo ummaviylar davrida butun xalqdan yig'ishtirilar edida soliq sifatida umaviy amirlarning maishatga sarflanar edi soliq turlari nihoyatda ko'payib ketgan edi umar ibn abdulaziz ana shu soliq turlarini hammasini bekor qildida faqat zakotni qoldirdilar darhaqiqat o'ylab ko'rsak soliq yuki qancha yengil bo'lsa tadbirkorlarga shuncha oson bo'ladi soliq yuki yengil bo'lganda tadbirkor soliqdan qochmaydi yolg'on gapirmaydi o'g'irlik qilmaydi va bu narsa demak jamiyatning rivojlanishiga xizmat qiladi umar ibn abdulaziz ana shu ishni tartib qildilar va 2 yil 5 oy hukm surgan bo'lsalar bu tarixda turibdi hech kim buni inkor qila olmaydi. islom olamini bitta mamlakat emas umar ibn abdulaziz vaqtida bizni diyor samarqand buxorolar h m islomga kirgan pokiston yerlari islomga kirgan to buyog'i xitoygacha bo'lgan hudud uyog'i andalusiyagacha bo'lgan hudud hammasi shimoliy afrika islomda edi butun musulmon mamlakatlarida zakot oladigan kambag'al odam qolmaydi boylar zakot molini qoplab ko'tarib yurardi bozor joylarda devorlarga qoziq qoqilib o'sha joyga qoplar osilib qo'yar tagiga esa yozilardi ey muhtoj birodarim mana bu zakotni olda meni bu ibodatdan xalos qil degan lekin u pullar qoplarda haftalab oylab osilib turar edi qoziqlarda hech kim olmas edi muhtoj odamning o'zi qolmagan edi hamma zakot beradigan darajaga chiqib qolgan edi ana shundan keyin umar ibn abdul aziz roziyallohu anhu zakotni o'zi bir shahardan ikkinchi shaharga ko'chirish makruh amal ammo ulamolar bilan fatvo chiqarishib afrika yerlariga islomni tarqatishga zakotni ko'chirganlar qanday qilib bu zot buncha qisqa fursatda 2 yil 5 oyning ichida bu darajaga chiqdilar birodarlar buning sababi bitta edi umar ibn abdulaziz radhiyallohu anhu o'zi bilan robbi o'rtasidagi muomalani isloq qilgan edilar alloh taolo esa u kishi bilan xalqning o'rtasidagi muomalani o'zi isloq qilib qo'ydi chunki umar ibn abdulaziz o'zlari umaviy amirlardan bo'lsalarda sulaymon ibn abdulmalikdan keyin xalifali taxtiga o'tirgan bo'lsalarda lekin yoshligidan bu kishi to'g'ri tarbiya topgan ilmga e, rag'bati kuchli bo'lgan va ilm dargohlarida dars olgan zot edilar umar ibn abdul azizning onalari hazrat umar ibn hattob roziyallohu anhuning nevaralari bo'lgan Hazrat umarning o'g'illari osimning qizlarining o'g'li bo'lgan umar ibn abdulaziz shuning uchun madina munavarada tug'ilganlar umar ibn abdulaziz hijriy 61 yilda va tog'alarining hovlilarida Hazrat umar ibn hattob radhiyallohu anhu ning hovlilarida katta bo'lganlar tog'alari Hazrat Umarning oilasining qo'lida tarbiya topib ana shuning uchun bu kishi Umaviy bo'lsalar-da, lekin butunlay islomga rag'batlik islom adolat qonunlarni yuqori ko'targan sahobalar va payg'ambar alayhisolamning talab qilgan axloqlariga mos kishi bo'lganlar otasi abdulaziz umarni yoshligida otasi abdulaziz misrda vali edi umarni yoshligida madinaga yuboradilar mashhur tobeinlardan solih ibn kayson rahimahullohning qo'lida tarbiya toptiradilar bir kuni solih ibn kayson otasiga xat yuboradi o'g'lingiz umar sochini tarayman deb darsga jamoat namoziga kech qolyapti shunda abdulaziz ibn marvon bir odam jo'natadilar xos odamini madinaga yuboradilar yetib borishing bilan umarni topasanda oyog'ing ostiga olib sochini qirib yana birovga hech narsa demasdan orqaga qaytasan u xos odam valining amrini chiroyli qilib bajardi madinaga kelib umarni yo'q deb ishga qaramasdan sochini qirib oldi ya'ni umar ibn abdulazizning tarbiyasiga ana shunday qattiq qaralgan edi ayniqsa tog'vatchilari solim ibn Abdullah ibn umar hazrati umarning o'g'illari Abdullahning o'g'illari solimning qo'lida tarbiya topishlari umuman hazrati Umarning oilasida tarbiya topishlari bu kishini olim bo'lishlari bu kishining xalifaligida islomning gurkurashiga, haligidaqa islom e. adolatlari qaror topishiga sabab bo'ldi umar ibn Abdul Aziz roziyallohu anhu deydilar hasan Basri biz u kishini huzuriga go'yoki umarga dars berish uchun kirardik saroyga lekin saroydan chiqar ekanmiz hammamiz umarga shogird bo'lib chiqardik deb guvohlik qilganlar o'zlari olim bo'lganlar umar ibn Abdul Azizning musnad kitoblari bor umar ibn Abdul Azizning musnadlarini o'qib chiqqanman va menda uning elektron varianti bor umar ibn Abdul Azizning o'zlarining demak musnat kitoblari shuning uchun umar ibn abdul aziz davrida juda katta fathiy ishlar bo'lmadi u kishi ko'proq ilmga ma'rifatga islomni da'vat bilan maizalar bilan tarqatishga qaratdilar u kishini davrida qunstantiniyani hozirgi istanbulning qamali bo'lib turgan edi qamalni bekor qilib orqaga qaytishlarini buyurdilar ikki yilu besh oy aql bovar qilmas ish kambag'alning qolmasligi hammaning boy bo'lib qolishi bu allohga oson edi umar ibn abdulaziz taqvodor o'zi xalifa butun islom olamini mol dunyo ko'm tashlagan odam lekin uylarida har kunlik xarajati ro'zg'orda 3 dirhamdan oshmas edi shuni ixtiyor qilgan edi chunki men buning javobini beraman ertaga deb o'zlaridan qo'rqar va oilasida qattiq taqvoni tartibini qaror toptirgan edilar umar ibn abdulazizning halifa bo'lgan kuni tog'ovachchalari Salim ibn abdullohga yozgan maktublari bor maktubida shunday yozgan edi ey tog'a jamoatim mening maktubim sizga yetib borishi bilanoq bilingki mendan so'ramasdan bu vazifaga meni qo'ydilar aslo mening bunga xohishim yo'q edi lekin endi shu vazifaga qo'yildimmi musulmonlarning haqqidan qo'rqaman va bobongiz umardek hukm yurg'izmoqchiman mening maktubim sizga yetib borishi bilan bobongiz umar radhiyallohu anhu ning chiqargan qonun qoidalarini u kishining uslublarini menga yozib yuboring men umarday hukm yurg'izmoqchiman haqiqat umar ibn abdulaziz umaru foniy deyilardi ikkinchi umar degan nomga sazovor bo'lgan edi o'zining adolati bilan shunda solim ibn Abdullah maktub javobini yozadilar ey mu'minlar amiri o'zlarini jiyanlariga murojaat qilyaptilar ey mo'minlar amiri ey umar ibn abdul aziz menga falon falon yozilgan maktubingiz yetib keldi lekin siz bilingki siz umar emassiz va sizning atrofingizdagi odamlar umarning atrofidagi odamlar emas ya'ni hazat umarday hukm yurg'izolmaysiz demoqchilar ammo sizga tavsiyam shuki siz niyatingizni to'g'irlang agar niyatingiz to'g'ri sof bo'lsa siz kutmagan joylardan siz kutgan voliylarni alloh taolo o'zi yetkazib beradi deb yozgan edilar bu xatdan biz bilamizki javobidan umar ibn abdulaziz kadrlar masalasida qiynalgan edilar ana shu ma'noda tog'allarga xat yozadilar ya'ni yetarlik to'g'ri sodiq kadrlar topolmagandan siz niyatingizni to'g'ri qilingki sizning sizga ta alloh taolo kadrlarni o'zi yetkazib beradi va xuddi shunday bo'ldi tezda tezda adolatli yaxshi hokimlarni joylarga joylashtirdilar da jumla zolim bo'lgan hokimlarni hammalarini ishdan bo'shatganlar umar ibn abdulaziz roziyallohu anhu bu kishi haqida zarbul masal bo'lib ketgan ko'p rivoyatlar bor dar haqiqat bugun butun dunyo podshohlari bu odamni umar ibn abduazizning hayotini o'rganadilar qanday qilib bu yutuqqa erishganlariga qiziqadilar lekin buning javobi bitta umar ibn abdul aziz roziyallohu anhu o'zi bilan allohning o'rtasidagi muomalani isloh qilgan edi alloh taolo u kishi bilan raayyatning orasini isloh qilib qo'ydi butun dunyoni adolatga to'ldirib tashlagan zot vaqtida ana shunday fathlar sodir bo'lgan jumladan samarqand ahlining ajoyib bir tarzda musulmon bo'lish voqeasi yuz bergan edi maishatdan tiyilgan amirlar ummaviy amirlar albatta tinch o'tirmadilar ular o'z maqsadlarini amalga oshirish uchun adolat ustunni yiqitmoqchi bo'ldilar va qaysidir bir ma'noda shunga erishdilar ham ular bir qulni topishdi u qul umar ibn abdulazizga xos xizmatlarni qilar edi seni ozod qilamiz va yana senga mana ming dinor pul ming oltin tanga pul umarni zaharlab berasan u qul pulni oldi ozod bo'lishi evaziga umar ibn abdulazizni butun islom olamini adolat va mol dunyoga ko'mib tashlagan zotni o'zining homiysini zaharlashga jur'at qildi zaharlanganlardan so'ng ahvoli og'irlashar ekan umar ibn abdulaziz qirq yoshda edilar endigina ikki yilu besh oy bo'lgan edi taxtga o'tirganlariga haligi qulni tutib keltirdilar umar so'raydilar nima uchun bunday qilding meni bu umaviy amirlar majburlashdi menga pul berishdi mana ming dinor va meni ozod qilamiz deyishdi shunda umar ibn abdulazizning holatini qarang javobini qarang pulni baytul molga qo'y u musulmonlarning haqqi o'zing esa ozodsan seni men ozod qildim ketaver dedilar qasoslarni ham olishni aytmadilar ozod qildilar lekin o'zlari jon berayotgan chog'da ham musulmonlar haqqini o'ylayaptilar pulni baytulmolga qo'y u musulmonlarning haqqi deyaptilar alloh taolo umardan rozi bo'lgan bo'lsin haqiqatda beshinchi roshid xalifa hamda ikkinchi umar nomlariga sazovor bo'lgan zotning ajoyib va muhtasham tarixidan ba'zi bir lavhalarni qodir bo'lgancha keltirdik birodarlar tariximizda ana shunday zotlar o'tgan lekin bizga keladigan bugungi darsimizdan saboq shuki agar birodarlar alloh bilan oramizdagi muomalani isloh qilsak alloh taolo bizning odamlar bilan bo'ladigan har qanday muammomizni yoki muomalamizni isloh qiladi allohim asoliy vasallim ala saidina va nabina muhammad va ala alihi va ashabih ajmain ramadonu ya ramadon ramadonu ya ramadon